Aloha, hammaga sizlar bilan man registratsiya. Bugun biz uy обзор ini qilamiz. Да, bu uyni man biz Zarina ikkalamiz qurganmiz. Qani, ketdik. Boshladik. Так. Mana bu uyni ko'rinishi. Вот. Итак, вот. Mana bu yerda pastki qavatda mehmonxona, mana ko'rib turibsizlar. Так. И to'g'rida nima bor? Basseyn bor, chiqish bor. Mana bu yerda o'tiradigan joy qo'yganman. Qilganmiz, ya'ni mana bu yerda esa ikkinchi etajga chiqadigan joy. Так, ikkinchi etajda mana bunaqa joy. Так, mana bu yerda balkon, и bu yerda mani uyim va mana bu yerda esa oy. Mana bu yerda esa Zarinani uyi. Так, mana Zarinani o'zi ham yuribdi. Так, вот. Bu Zarinani uyi. Yaxshi chiqqan, menimcha. Mana bu yerda balkon. Mana bu esa uyni ko'rinishi. Agar sizlarga yoqqan bo'lsa, obuna va like bosinglar.